Urib urib elimdagi hamma tuxumni qiladi dedi bular. Ur paxtakor dedi on joyiga geldi. Maşallah olmasam yerli oladı. Oo, inomat, inomat. Yanarım. Qilamiz. Numara değil. Vallahi yuvappa tutma. Yo'q keting. Redoy Rahmonov. O'ngga. Aylan. Yo'q, chapaga, chapaga. Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, joningiz sog' bo'lsin. Barcha yurtdoshlarimizni bugungi ulug' bayram bilan, Vatan himoyachilari kuni bilan tabriklaymiz. Kecha 13 числа kuni, 13 yanvar kuni bizni Jaku Showni, ya'ni Chistalik va Elita firmasining aksiyasi bo'lib o'tdi. 135 inson yutuqqa ega bo'ldi. Meni yonimda esa bugun oliy sovrinlarga ega bo'lgan to'rtta xonadon vakillari kelib sevinishib turibdi. Keling, sizlar bilan birgalikda mana shu insonlarning sovg'alarimizni, ya'ni sovrinlarni, yutib olgan sovrinlarni topshiramiz. Assalomu alaykum. Настроение zo'rmi? Mana sizlardan nerdan keldingiz? Yag'ariqdan, Yag'ariq centerdan. Yag'ariq, bizning Yag'ariq elat. Center. Centerdan. Men yosh vaqtim centerga borgan vaqtimda 1 mayda yana tuxum urushtiradi edik-ku. Yangariq centerni bolalarini utsa tuxumim tutib urib urib elimdagi hamma tuxumni olib qoladi dedi bular. Yine maşallah geldiler. Adınız kim? İlham, İlham. İlhan Bay kim qatnaştı? Özüm qatnaşdım. O'zingiz qatnashdingiz. Necha litr mahsulot sotib oldingiz? Şu 200 ming soma 4 tane mahsulot satıp aldık. 20 litr 20 mahsulot litre oldingiz, ha? Ava. Mahsulotlarni ishlattirdingizmi galina? Ava, zo'r ekan. Bir qarsaklar bilan topshiramiz. Rahmat, rahmat. Bering. Mana kaliti. Rahmat. Hamma o'ynasin, yutadi. Yangariq. Mahkam Yangariq. turamiz. Numara değil. Ava. Shu apkama mashin chiqqanida dim quvondim men. Тем более yangi bozordan ko'p vaqt oldi yangi bozorga mashin chiqmayin turadi. Apka, adingiz kim? Otam Dilfuza. Dilfuza. Hali yig'lab turibdilar. Oqshom yig'lab meni qisintirdilar. Quvonch yoshlari bu o'rtoqlar hammaga nasib etgay. Dilfuza aka kim qatnashdi o'yinda? O'zim. O'zingiz, ha? Necha raqam xarid qiladingiz? 54 66. Ha, bir raqam. Xarid qildilar. 2. Ha, ikkini. Ikkinchisi ham utdim. Ikkinchisini quyosh pechka utdim. Oo, inomat, inomat. Xudoyim beraman desa beradidan. Men asli birinchi biletni olib ketdim. Ikkinchi biletga endi olmayman, yog'dayimga qarab davolanaman deb pul qo'yib o'tirdim. Ondan so'ng yana nichikdir yotgan yerimdan shu yana bilet ol dedi. Xudoyim ko'nglime soldi. Ozon bilan chiqib keldimda yana akitdim. Birinchi og'anim ya pechka utdi-da, ikkinchi akitganim ya mana shu Damas utdi. Iso, Iso. Xudodan kecha kunduz tilaydi o'ydim. Ming shukr Xudoyima. Bu aqtiqmi bu? Meni aqtim bu. O'zi oldi buni. Muhammadjon. Bir qarsaklar bilan Muhammadjon keletni farhatdan qoqib oldi o'rtoqlar. Tufalam, enasini bolasidan bu, ha? Alloh ziyoda etgay. Buyursin bolam, mashalloh. Yana bir hayajonli xonadonga keldik. Assalomu alaykum. Nedan? Paxtakardan Urganch Paxtakar. Ur paxtakor dedi on joyiga geldi. Yaxshi keldingizlarmi? Chaqqanmisiz paxtakorlar og'a? Adingiz kim edi? Bahram men. Bahrama. Ina ko'rdingizmi? Bahram xonadonida sevinishma. Avan. Shunda biyim size bugun подарка qiladidan, ha? Avan büyük Paxtakar. Size Damas'ı Tamam. подарка qildi bugun. Bir qarsaklar bilan biyma topshirasan o'zi beradi erine. Inan gelin bir eringizni tebriklab qo'ysangiz bo'ladi. 14 yanvar günü turmush o'rtog'ina mashin подарка etdi kelin beyim. Rahmet, rahmet. Ava şu Aytinglar yaxshi niyatni. hemme utsun Xudoyim. Hemmen önünde maşallah olsun. Assalomu alaykum Murod. O, polvon buvami Assalomu sizda alaykum. edim akşam. Bilyardda utdingizmi, utuzdingizmi? Ya oynab bilmay qoldik, chala qoldi. Ana, Chala qoldimi? Зато mashinada oldingiz-ku. Kim xarid qiladi mahsulotdan? Gelin bilan ikimiz. Ber gelina kilitni Ina o'zi gelin. topshiradi erine. turmush o'rtog'ingizga bir qarsaklar bilan. Ayting, aytib topshiring. Xo'jayin tabriklayman deb. Yaxshi mashinalarni minib yursin, Xudoyim. Tabriklayman men. Oh! Yaxshi mashinalarni minsin. Gelin. Isab, isab, isab. Молодец. Baxtli o'g'aysizlar. Progress Yusufbayni bir qarsaklar bilan tabriklaymiz. Oldinga qadam bos. Ha. Buyrug'ingizga binoan oddiy askar Rahmonov tashrif buyurdi. Geling bu yerga, geling. Yaxshi. Aziz yurtdoshlar, qarang, bugun Vatan himoyachilari kuni. Shu yurakdan yana bir marta vatan himoyachilarimizni, yigitlarimizni, qizlarimizni, vatanimizni saqlab turgan posbonlarimizni tabriklaymiz. Tabriklaymiz. Biz keyingi bosqichni ham aynan posbonlar deya atadik. O'sha hali bugun yarim kun bo'ldi. 500 ta raqam egasini topdi allaqachon azizlar. Biz bilan bog'lanish uchun. Rossiya va Qozog'istondagilar WhatsApp orqali +7 916 702 99 00. Ha, WhatsApp'i ishlab turibdi, salom deb yozsangiz bo'ldi. O'zbekistondagilar 70lik 132 06 69 raqamini Telegramdan salom deb yozsangiz bo'ldi. Onlayn xarid qilasiz, mahsulotingizni 10 kunda kelasizmi, 15 kunda kelasizmi? Siz xarid qilganingiz uchun mahsulot sizni kutib turadi. 20 litr mahsulotingiz. Gazni beringlar, ulgurib qolinglar. Bosh sovrina Haval Junior paket mashinasi qo'yildi. Havalni yangi varianti. Ko'rasizlar, qolaversa 4 paketda emas. 6. Mashinamiz 25 odamga pul yutuqi 10 milliondan, 5 milliondan, 3 milliondan, 1 milliondan 500 ming so'mdan. Qolaversa 3 ta tilla uzuk, 5 dona gilam, 10 dona smart televizor, 2 ta холодильник, 2 etajli, 2 ta kir mashin, 5 dona velosiped, orani ketaveradi. Jami 135 inson yutadi. 6290 inson bitta aksiyada ishtirok etadi azizlar. Shunday ekan, hammangizni kutib qolamiz, gazni berasizlar. Bonni xudo xolasa bir haftadan keyin aynan shu insonlarning o'rnida siz turishingiz mumkin. Настроение yaxshimi? Kayfiyatlar. Hammangizni bayram bilan, mashin bilan tabriklaymiz. Jaku Show!